Video ko'ringlar, videoni oxirigacha mana. Travertin kartamira. Mana bunisi tyorka, bunisi gubka. Mana shuni yasab olasizlar. Tyorka myorkani yig'ishtiringlar, aka meni. Aka bundoq ko'rsat akalaringga bundoq. Nima ish qilayotganingni. Sizlardan oldin boshlaganmiz, sizlardan o'g'irlamadik bu narsani biza. Bizga bitta akamiz tashlab berdilar, mana buni qara deb. Oddiy eski o'sha chikanka deyiladimi, chakka deyiladimi, sizlarda nima deyiladi bilmadim. O'shani to'p-to'p qilib yig'ib, har xil qilib o'rnatib, 5 ta 6 ta qilib bir xil bo'lib qolishi kerak emas. Har xil joyga joylashtirib, mana bunaqa yasab chiqasizlar mana. Mana uraverasizlar, aka mana. Sizni gullaringizdan ancha chiroyli mana. Xohlasangiz maydasi, xohlasangiz yirigi. Karta mira bo'lmaydi, bu grotto bo'ladi. Grotto. Karta mira, marmarino, parmarino emas bu. Ichinglardan chiqarmanglar buni.